بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü sohbetimizde İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hadis ilminde tutgan o'rinlari to'g'risida to'xtalib o'tishlikni ixtiyor etdik. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hadis ilmiga juda katta e'tibor berganlar. Chunki islom ahkomlari avval Qur'oni Karimdan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan olinadi. Payg'ambarimiz alayhissalom muborak so'zlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan, Imom Hakim rivoyat qilgan hadis shariflarida marhamat qildilar. Inni qad taraktu fikum shay'ayn lan tadillu ba'dahuma kitobullohi va sunnati. Men sizlarga ikkita narsani qoldirdim. Undan so'ng hech qachon adashmaysiz. U Allohning kitobi va mening sunnatimdir, dedilar. Ana shu va shunga o'xshash hadis shariflarga amal qilgan holatda Imom Azam rahmatullohi alayhi Abu Hanifa hukm chiqarishlikda avvalambor Qur'oni Karimdan so'ng Rasulullohning sunnatlaridan, hadislaridan hukm chiqarganlar. Ba'zilar Imom Azam Abu Hanifa hadis bilmaydi, hadisga murojaat qilmaydi, hadisdan hukm olmaydi, o'zining ra'yiga ko'ra hukm chiqaradi degan ta'na malomatlarni otishadi. Bu gaplarida mutlaqo haqiqat yo'q. Biz quyida ana shu ularning ta'na malomatlariga qisqacha bo'lsa-da javob berib o'tishlikni harakat qildik. Avvalambor Imom Azam buyuk faqih. Butun ulamolar, fuqaholar, olimlar, muhaddislar tan olgan buyuk faqih hisoblanadilar. Imom Azam hadisni juda yaxshi bilganlar. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, hadisni bilmagan odam, sunnatni bilmagan odam qanday hukm chiqaradi va qanday faqih bo'la oladi? Mana bu savolning javobini bir o'ylab ko'rishimiz kerak. Hadisni bilmagan, sunnatni bilmagan odam faqih bo'la olmaydi. Abu Yusuf rahmatullohi alayhi aytadilar: ما رأيت أحدا أعلم بتفسير الحديث من أبي حنيفة من أبو حنيفة دن كورا حديثن تفسيرن بلوچراق أدمن كور مجمعن ديدلر يعني حديثن بلد اون مقصدن هم اون معناسن هم اون شرحن هم اون تفسيرن هم جده يخش انجلگن ذات يدلر يحيى بن معين رحمة الله عليه أيتدلر كان أبو حنيفة ثقة في الحديث. أبو حنيفة رحمة الله عليه حديث ثقة يدلر بو حديث محدث لري إشلت لديان سوز تعرفتر ثقة ديان إشانجلي ديان يعني أبو حنيفة حديث إشانجلي ذات لرنا مولغان دار أنا شون دي بها بيرليات محقق faqih, alloma, muhaddis, buyuk zotlardan Muhammad Abdurrashid An-Nu'mani rahmatullohi alayh Makanatul Imam Abi Hanifata fil Hadis degan alohida kitob yozganlar. Abu Hanifani hadisda tutgan o'rinlari degan nomlangan alohida kitobni bitganlar. Ana shu kitobda Imom Azamni hayotlarini, ijodlarini, faoliyatlarini hadis bilan sunnat bilan qay darajada mustahkam bog'langanligini kitoblarida juda yaxshi bayon qilganlar. Nafaqat Hanafi ulamolar, balki
boshqa mazhabdagi ulamolar ham katta-katta muhaddislar ham Imom Azam rahmatullohi alayhiga yuksak baho berganlar. O'zlari Shofiiy mazhabida Imom Suyuti bu kishi muhaddis hofizlardan bo'lgan zotlardan Imom Azamga yuksak baho berganlar. Va shu bilan birga Muhammad bin Yusuf as-Solihiy bu kishi ham Shofiiy mazhabida bo'lganlar u Imom Azamga yuksak baho berganlar. Yusuf bin Hasan Yusuf bin Hasan bin Abdul Hadi bu kishi Hanbali mazhabida bo'lganlar u lekin Imom Azam rahmatullohi alayhiga juda yuksak baho berganlar. Ibn Abdul Bar rahmatullohi alayhi o'zlar muhaddis buyuk zotlardan faqih bo'lgan zotlardan o'zlari Maliki mazhabidalar u lekin Imom Azam rahmatullohi alayhini o'zlari boshqa mazhabda bo'lsa ham hadisda tutgan o'rinlariga yuksak baho berganlar. Mana bu ulamolarning so'zlariga, ulamolarning e'tirofiga biz quloq solishni, ularning e'tirofini eshitishlikni yaxshi bilishligimiz kerak. Demak, Imom Azam hadis bilmagan, ra'yiga ko'ra fikr aytgan, masala aytgan degan gapni, ta'nani, ma'lumotni qilishlikdan oldin juda ehtiyot, ma'lumotni qilishlikdan juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Imom Azam rahmatullohi alayhining o'zlarining so'zlari bor. إياكم والقول في دين الله تعالى بالرأي وعليكم باتباع السنة فمن خرج عنها ضل سيز الله تعالى دين ده وزنجزنين رأيينجزي كورا جابرش ليدن احتياط بولين وسيزلر سنتنا محكم تتين كم سنتن چخسا وعدشد زلالتك كتاد ديدلر وزلرنا انا شنده ولوه سوزلر بار Demak, Imom Azam raylariga ko'ra shariatga biror narsani kirgizishlikdan juda ehtiyot bo'lganlar. Imom Ma'mar rahmatullohi alayhi aytadilar. Alloh taoloning shariatiga shubhali narsani kirgizib qo'yishlikdan eng ko'p qo'rqadigan odam Abu Hanifa edi, dedilar. Hatto shubhali narsani dinga kirgizib qo'yishlikdan juda qattiq qo'rqqanlar. Imom Azam rahmatullohi alayhi Abu Hanifa hadis bilmagan. Chunki u kishining hadislari agar bilganda hadislar rivoyat qilinadi degan ba'zi bir kalta fahm, kalta o'ylaydigan ilmsiz odamlarning so'zlari, ta'nalari bor. Tarixga bir nazar soladigan bo'lsak, eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobi Abu Hurayra radhiyallohu anhu bo'ladilar. 5374 ta hadis rivoyat qilgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu bor yo'g'i 300 ga yaqin hadis rivoyat qilgan. Lekin yer yuzida biror bir musulmon aytmaydiki, Abu Hurayra Abu Bakrdan ko'ra faqihroq bo'lgan deb. Abu Bakrdan ko'ra Abu Hurayra dinni yaxshiroq bilgan deb hech bir inson ayta olmaydi. Abu Bakr sahobalarning ichida dinni hammadan ko'ra eng yaxshi bilgan zot bo'lganlar. Eng faqih zot bo'lganlar. Demak, faqat hadisni rivoyat qilishlik bilan insonni o'sha nimaga layoqatli ekanligini, iqtidorini baholashlik to'g'ri kelmaydi. Hadis rivoyat qilish bu alohida fan, alohida ilm hisoblanadi. Fiqh alohida ilm, ya'ni hadisni anglash, hadisni tushunish, shariatni anglash. Abu Bakr kam hadis rivoyat qilgan bo'lsalar ham Abu Hurayradan ko'ra faqihroq bo'lganlar. Va Hazrat Umar ham juda kam hadis rivoyat qilganlar. U kishi ham Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga qaraganda nima ko'proq faqih bo'lganlar, dinni yaxshi anglaganlar. Mana shu narsani, mana shu haqiqatni yaxshi bilib qo'yish kerak. Demak, dinni anglash uchun, faqih bo'lish uchun ko'p hadis rivoyat qilgan bo'lish shart emas. Ko'p hadislarni rivoyat qilib shariatni ularchalik anglamagan bo'lishlari ham mumkin. Yahya ibn Mu'in rahmatullohi alayhi muhaddis bo'lganlar. U kishi ikkita sheriklari bilan hadislar to'g'risida, Rasulullohdan kelgan rivoyatlar to'g'risida,
va u rivoyatlarni sanadi to'g'risida bahs qilib, dars qilib o'tirganlarida 3 ta muhaddis, buyuk muhaddis bir ayol savol bilan keladi. Men g'assolman, mayit yuvaman. Hayz holatda mayit yuvsam bo'ladimi? Deganda 3 ta muhaddis savollarga javob bera olmadi. Shunda Abu Sa'ur rahmatullohi alayh faqih kelib qoldilar. Shunda ular Abu Sa'urga murojaat qildir, savolingni ana shu odamdan so'ra. Shunda ayol kelib Abu Sa'urdan masalalarni so'raganlarida u kishi aytdilarki, yuvsa bo'ladi. Chunki Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisga ko'ra, Oysha onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam g'usl qilganlarida suv quyib turganlar. Shunda bir zamonda men hayz ko'rganman deganlarda Rasululloh hayzing qo'lingda emas-ku degan ma'noda gapirganlar. Demak, tirik odamga g'usl qilayotganda yuvinganda hayzdagi ayol suv quyib turishi joiz bo'lgan ekan, mayitni ham hayz ko'rgan ayol yuvsa bo'ladi degan go'zal bir qiyosni qilib qo'ydilar. Shunda haligi o'tirgan 3 ta muhaddis buyuk zotlar bu hadisni ham ta'kidlab, ha, u hadisni falonchi rivoyat qilgan, tugunchi rivoyat qilgan deb hadis to'g'risida bahs qila o'sha dars qila boshlashdi. Fiqh ana shu shariatni anglashlik ana shu darajada. Demak, shariatni bu odam faqih, shariatni angladi. Anglagan, yaxshi bilgan desa, nechta hadis rivoyat qilgan degan savolni berilmas ekan. Va shu bilan birga hadis rivoyat qilmagan bo'lsalar ham qancha hadislarni yoddan bilganlar. Imom Azam rahmatullohi alayhi ulamolarimiz aytadilar, kitobga yozganlar 40 mingta hadisdan aytgan masalalarni, hukmlarni tanlab olganlar. Hadisga ana shunday mohir bo'lganlar. 4 mingta hadis rivoyat qilganlar, 2 mingtasini ustozlari Hammoddan va 2 mingtasini boshqa muhaddislarda, boshqa roviylardan rivoyat qilganlar ham keladi. Imom Zahabi rahmatullohi alayh Imom Azam to'g'risida o'sha yozgan Siyaru A'lomin Nubalo kitoblarida Imom Azam to'g'risida shu yozgan shunday satrlari bor. Va'uniya bi talabil athar wartahala fi zalik. Abu Hanifa asarlarni, ya'ni hadislarni talab qilishlikka juda katta e'tibor berganlar. Va ana shu masalada, ana shu xususda qancha safarlar qilganlar. Qayerga o'sha bir hadisni eshitishlik uchun, bilishlik uchun qancha uzoq masofalarga safar qilganlari keladi. O'zlari borolmasalar shogirdlarini yuborganlari keladi. Shoyat ana shu hadisdan xabardor bo'lsalar. Va yana Imom Zahabiy o'sha kitoblarida, avvalgi zikr qilingan kitoblarida va sami'a al-hadis min Ato ibn Abi Rabah bi Makka va qol ma ra'aytu afdala min Ato. Abu Hanifa Makkada Ato ibn Abi Rabahdan hadis eshitgan va aytgan so'zlari bor. Men Ato ibn Abi Rabahdan afzalroq odamni ko'rmaganman deb ana shu buyuk tobi'iyga, muhaddisga ana shunday baholarni berganlar. Ba'zilar ana shu ma'lumotlariga hujjat sifatida bir narsani aytishga harakat qiladi. Nega Imom Azam hadis rivoyat qilgan bo'lsa, hadisni bilgan bo'lsa, Imom Buxoriyda va Imom Muslim sahihlarida u kishining rivoyatlarini topa olmaymiz? Bu masalada ham insof qilishimiz kerak. Muhaddislar, raviylar, sahih kitoblarini sohiblari hadis jam qilishlikda tutgan yo'llaridan bittasi ana shu hadisni va raviysini yo'qolib ketishdan xavfi bo'lgan hadislarni asosini ular jam qilgan. Hadisni yo'qolib ketishdan xavfi bo'lmagan hadislarni jam qilishlikka ular ko'p harakat qilmaganlar. Imom Azam rahmatullohi alayhi Abu Hanifa shogirdlari azboroy ko'pligidan ular bilgan hadis zoya bo'lmasligini, yo'qolib ketmasligiga ular iqror bo'lganlar. Chunki Imom Azamning hadislarini u kishidan hadislarni olib ko'p shogirdlari rivoyat qilganlar. Shu bilan birga insof yuzasidan aytishimiz kerak. Imom Buxoriy va Imom Muslim
sahihlarida imom shofiiydan ham hadis rivoyat qilmaganlar. Vaholanki u kishini ham yaxshi bilardilar, u kishini shogirdlarini ham imom Buxoriy va imom Muslim yaxshi bilganlar. Shu bilan birga imom Buxoriy imom Ahmad ibn Hanbaldan bor yo'g'i ikkita hadis rivoyat qilganlar xolos. Vaholanki imom Buxoriy imom Ahmad ibn Hanbalning shogirdlari bo'ladilar. Va shu bilan birga imom Muslim imom Buxoriyning imom Buxoriydan imom Muslim sahihlarida imom Buxoriydan birorta hadis rivoyat qilmaganlar. Vaholanki imom Muslim va imom Buxoriyning shogirdlari bo'ladilar. Demak, mana bu masalalarni yaxshi anglab qo'yish kerak. Imom Abu Hanifaning hadislari imom Buxoriyning sahihlarida, imom Muslimning sahihlarida ko'rinmaydi deb ma'lumot qilishlikka hech kimning haqqi yo'q. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadislar boshqa qancha musnad sohiblarini musnadlarida rivoyat qilingan. Agar u musnadlarni bilmasak, ayb o'zimizda. Demak, bu masalada gapirishlikdan oldin, ta'na ma'lumot qilishlikdan oldin juda ehtiyot bo'lish kerak. Insof qilish kerak. Imom Azam rahmatullohi alayhi shar'iy ahkomlarni chiqarishlikda biz yuqorida aytganimizdek avval Qur'oni Karimga murojaat qilganlar. So'ng hadis sharifga murojaat qilganlar. Qur'oni Karimda kelgan qat'iy hukmlar, undagi ma'nolarga hech ikkilanmasdan amal qilganlar, hukm chiqarganlar. So'ng mutawatir hadislarga amal qilganlar. Ohad hadis, ya'ni roviylarini sanog'i o'sha mutawatir darajasiga yetmagan, o'tgan suhbatlarimizda aytganmiz. Ohad hadislar keladigan bo'lsa, Imom Azam rahmatullohi alay ohad hadisni Qur'ondan chiqqan umumiy ma'noga, umumiy qoidaga zid keladigan joyi bo'lsa, uni olmaganlar. Yoki mutawatir hadisga zid keladigan joyi bo'lsa, jamlashlik imkoniyati bo'lmasa, uni olmaganlar. Va shu bilan birga bu masalada tutgan usullaridan, qoidalardan yana biri mashhur hadislarga ba'zi mashhur hadislarga ba'zi ohad hadislar zid keladigan bo'lsa, ana shu ohad hadislarni tark qilganlar. Bu ana shu kuchli rivoyatni, kuchli hadisni kuchsizidan ko'ra afzal bilish, kuchli hadisga amal qilish bobidan hisoblanadi. Ulamolar, boshqa faqihlar ham usullarda ana shu yo'lni tutganlar. Ya'ni ikkita hadis kelib qolsa, hadisni o'rganib, qaysi kuchliroq bo'lsa, o'shanga amal qilishgan, o'shandan hukm olishgan. Endi qaysi bir hadis, biror bir hadis, biror bir faqihni nazdida kuchli bo'lsa, chunki qarashlari har xil bo'lgan, boshqa faqihni nazdida u kuchsiz bo'lishi mumkin. Yoki u kishining nazdidagi kuchli hadis bu faqihning nazdida kuchsiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu masalada ular ana shu yo'lni ixtiyor qilganlar. Qaysi hadisni ikkita ohad hadis kelib qolsa kuchli desa, ana shunga amal qilishgan. Ularni bu usulda yana qo'ygan qoidalaridan, shartlardan biri ohad hadisni rivoyat qilgan roviy o'sha o'zi qilgan hadisga amal qilish kerak bo'lgan. Masalan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan it yalagan narsani 7 marta yuvishlik to'g'risida hadis kelgan. Lekin Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlari 3 marta yuvishlik bilan kifoyalangan. Demak, o'zlari rivoyat qilgan ohad hadisga o'zlari amal qilmaganlar. Ularni qo'ygan shartlari, demak, ana shu roviy o'zi amal qilgan bo'lishi kerak. Shu bilan birga bu usulda bu hukm, ohad hadislardan hukm olish masalasida ularni yana qo'ygan bir qat'iy qonunlardan, usullardan biri bu umumiy hammaga, barchaga aloqador bo'lgan masalalarda ohad hadislarga amal qilmaganlar. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi usullari shu bo'lgan. Barchaga daxldor masalaga misol keltiradigan bo'lsak, masalan, basmala bismillahir rohmanir rohimni namozda qiroat qilganda jahriy aytish. Bu to'g'risida o'sha ohad hadis kelgan, ana shu ohad hadisni olmaganlar bismillahir rohmanir rohimni maxfi aytiladi Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablarida. Chunki ohad hadis bitta odam rivoyat qilgan. Vaholanki bu
hukm bu masala butun ommaga daxldor masala, aloqador masala. Chunki hamma namoz o'qiydi, hamma o'sha bismillahni aytadi. Hammaga aloqador masalada demak bitta roviy bo'lmasligi kerak. Chunki bu narsani payg'ambarimiz hammaga e'lon qilgan bo'lishlari kerak edi. Degan vajni sababni aytadilar. Yana ohad hadislarni qabul qilishlikda bitta qo'ygan shartlari, usullaridagi bitta qo'ygan shartlari ana shu ohad hadisda sahobalar tomonidan unga zid bo'lgan ta'na kelmagan bo'lishi kerak. Agar unga zid sahobalar tomonidan ijmo kelgan bo'lsa, ana shu ijmoga amal qilingan. Va yana Imom Azam rahmatullohi alayhini hadis, ohad hadisni olishlikdagi usullardan shartlardan biri roviy o'sha hadisni rivoyat qiluvchi yodlagan kunidan boshlab rivoyat qilgan kunigacha ana shu hadisni yodidan chiqarmagan bo'lishi kerak. Ana shu shartni qo'yadilar. Ana shu talabni qo'yadilar. Chunki yoddan chiqargan bo'lsa ba'zi bir narsalar qo'shilib qolishi yoki ba'zi bir narsalar tushib qolishi ehtimoli bor. Ana shu shartni qo'yganlar. Demak, ohad hadislarni qabul qilishlikda o'zlari o'sha usul chiqargan qonun qoidalariga o'zlari nima qattiq qonunlarga usullarga rioya qilganlari keladi. Mursal hadis degan yana bir ibora bor. Mursal hadisni ulamolar zaif hadislar qatoriga qo'shadi. Mursal hadisda roviylarning ichida o'sha rivoyat qiluvchi sahobiyning nomlari tushib qolgan bo'ladi. Mursal hadisni ba'zi ulamo ko'p ulamolar qabul qilmaydi, lekin Imom Azam hukmlarni o'sha aynan iloji boricha hadisdan topib, unga amal qilishlik uchun harakat qilardilar. Hadisda ham topolmasalar, so'ng raylari bilan u kishi qiyos qilardilar. Ana shu hatto shu qiyos qilmayin, ray bilan masala aytmayin deb shu mursal hadisni hadisga ham Imom Azam rahmatullohi alayh juda qattiq amal qilardilar. Hadisga amallari, hadisga ehtiromlari, hadisni qabul qilishlari shu darajada bo'lgan. Chunki ulamolarimiz aytadilar, mursal hadis bilan shariatdagi amallarni, sunnat amallarni yarmi ana shu mursal hadis bilan vorid bo'lgan. Agar mursal hadisni chetga mutlaqo hammasini surib qo'yiladigan bo'lsa, qancha sunnatlardan, shariatga sunnat bo'lib kirib qolgan amallardan inson bebahra qoladi. Shu darajada Imom Azam rahmatullohi alayhi Abu Hanifa hadisga, sunnatga ehtirom ko'rsatganlar, hurmat ko'rsatganlar. Hech kim bu kishi o'sha sunnatga amal qilmagan, sunnatga e'tibor qilmagan yoki hadisdan aytmagan deb u kishiga ma'lumot toshini aytishlikka haqqi yo'q. Aytadiganlar ham savodsiz, savodi yo'q, hech narsa bilmaydigan, bor yo'g'i bir 4-5ta hadisni yodlab olib, o'zlarini ulug' qo'yib, ana shu buyuk imomlardan ham o'zlarini yuqori ko'rsatishlikka harakat qilib, shariatni go'yoki men bildim, hadisni go'yoki men bildim, Imom Azam bilmagan hadisni ham men bilaman degan da'volar bor. O'zlarini o'sha aqlini noqisligiga dalolat qiluvchi ba'zi bir fikrlarni aytishlikka harakat qiladi. Undaylarga biz aytamiz. Quyosh nur sochib turgan bo'lsa, ko'zi og'rigan odam quyoshning nuri ham yo'q deydi. Aslida quyoshning nuri bor. U odamning o'zini ko'zi og'rigan. Yoki bir inson kasalligi tufayli bir shirin taomni mazzasini bilmayotgan bo'lsa, taomni mazzasi yo'qda demasin. Taomni mazzasi bor. Men kasalligim uchun taomni mazzasini bilmayapman desin. Shuning uchun ulug'larga, faqihlarga, mazhab boshlariga til tekkizish, ularga ta'na qilishlik mutlaqo mu'min musulmonlarga yarashmaydigan ishlardan. Alloh taolo ulug'larimizni, faqihlarimizni, mazhab boshilarimizni bizlarga katta ne'mat qilib yubordi. Agar ular kelmaganda mu'min musulmonlar dinlarini anglamasdan o'tgan bo'lardilar. Bu ne'matga hammamiz shukrona qilmoqligimizni Alloh barchamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.